Men 10 000 ta qishloq aholisi yaratmoqchiman. Voy jala, bu munchalar qiyin. Menda boshqa fikr bor. Ko'payinglar. O xudoyim, sizlar munchalik ko'psizlar. Ular daraxt chopishga o'tib ketishdi. Bu menga juda ham yoqyapti. Ular uy solishga o'tib ketishdi. Sizlar qochmoqchisizlarmi? Qocholmaysizlar. O, ular juda ham tez rivojlanishmoqda. Men tushunmadim, bularning nima keragi bor o'zi? O, to'y-ku. Uni o'rab tashlanglar, menimcha u bu yerda o'tishda haqli. O, Humo Arena-ku. O, voy. Hayvonot bog'i-ku axir bu yer. O, ajoyib. O, uni men qutqarishim kerak. O, uzr. O, ular qo'shiq aytishmoqda. O, bu qo'shiq menga yoqmadi. O, qirol-ku. Salom. Voy, juda ham go'zal manzara. Aggressionga obuna bo'ling. To'g'ri gap. Rahmat menga ko'rsatayotgan iltifotlaring uchun. O, yer juda... O, bu men-ku. Cherkov. Bu yerda ham men. Salom, qalaysizlar? Roxga obuna bo'ling. Bu to'ppa-to'g'ri gap. O. Meni. Sen boshqalarni ha. Bo'lmasa o'lasan. Ey, nima qilyapsizlar? Bu yerda bunday qilish man etiladi. Axir bu mening shahrim. O, mana sizlarga. O, yaramas. Tamomsan. Biz barchasi uchun qurbonlik qilishimiz kerak. Qani ketdik. O, qani tezroq. Senga juda ham achinyapman. O, 3 sanaymiz va uni tashlaymiz. 1, 2, 3 tashlang. O, bu juda ham zo'r bo'ldi. O, bu menga yoqmadi. Ey sen, uni o'ldir. Grox, men senga bir narsani ko'rsatishim kerak. Yura qol men bilan. Ko'rsat, nimani? Sen mana bularni tayyorlayapsanmi? Yo'q. Mana bu bolakayni-chi? Men uni qutqarishim kerak. Uzr. Bunda uning otasi juda ham qattiq g'azabda. Unda juda ham kuchli armiya bor, Krokus. O, bu juda ham xavfli. Ular ham juda ham kuchli ekanlar. Ular ham juda tez rivojlanishmoqda. Ular meni yo'q qilishmoqchiga o'xshaydilar. Ey, buni portlatishdi. Sizlar omadsiz? Bu yolg'on. Krokusga obuna bo'lmang. Yo'q. Krokus o'zini zo'rg'a deb o'ylaydi, lekin unaqa emas, omadsiz. Ey, ishonmanglar bularga. Bular hammasi yolg'on. Men shaxsan o'zim Krokusni yo'q qilaman. Toshlayapsan. Hey, hey, to'xtanglar, balkim o'ylab ko'rasizlar. Mana sizlarga. Men o'z shahrimni bedrock bilan o'rab tashladim. Biz ham ularga hujum qilamiz. Qani, hamma tayyorlansin. Mana bu kiyimni kiyib olinglar. Mana shunday. Hammaga beringlar. Qoyilma. Biz ularni yengishimiz kerak. O, oshna, qoyilma senga. O, ko'proq golemlar, ko'proq raketalar va tanklar. Qani ketdik. Biz ularni albatta mag'lub qilamiz. Ana, sen meni yo'q qilmoqchi edingmi? Ha, shunday ham qilaman. Hech narsa kelmaydi qo'limga. Menda mana bu bor. O, bu nima? Men tushunmadim, lekin bu mana bunga loyiq, mana. Endi nima qilmoqchisan? Qochamiz. Ha, ularni yo'q qilinglar. Qani olg'a. Bu juda ham to'g'ri gap. Ularni yo'q qiling. Sen qo'rqma. Yo'q, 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 yo'q. Oy! Axir barcha yo'q bo'lib ketdi. Sizlar rostdan ham bir-biringlarni otmoqchisizlarmi? Menda zo'r g'oya bor. Sekinroq, asta. Voy, bo'ldi.